Palakat kelin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Nega boshinglarga kaska kiyib oldinglar? Endi bilib bo'lmaydi, nimadir boshga uchib tushishi mumkin, o'shaning uchun kaskani kiyib oling. Man sizlarni uylarga tug'ilgan kunga kelganman. Nimaga kaska kiyaman? Etmadi demang mehmon. Svitni o'chirib qo'ydinglarmi? Kaska. Ha, o'shaning uchun otam aytganlar qilib kaska kiyib olish kerak edi. Mehmon kaska kiymovmidilar? Buni qilaman desam, buni qayerga qo'yishni bilmayman chiroqni. Keling, adajon, man ushlab turaman chiroqni. Yo, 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 keling, siz ishlaringizni qilavering, men o'zim qilaman. Mayli, o'zi bilasiz. Sanga palakat bo'lgandan ko'ra bo'ynimga ilib ola qolaman. Voy, agarda hozir mana shuni o'rab olib qo'ymasam, adajon menga o'xshab qoqilib tushadi. Tushunmadim, o'ralib qolganmi? Voy kelin. Voy kelin mandan. Yaxshi ham shu shlem bor ekan. Palakat. Odam paypog'ini bir poyi yaxshi hurmatli dazmol bosib yuvar. Aha, ha bo'ladi. Ya nima bo'ldi? Tinchlikmi? Voy, olib kuydi. Ey, adajon, shuni o'g'lingizga bundoq qil. Ota bolani bir xil muhrladi. Yo'q, senchi o'g'il bola bo'lib, shashlik senchi. Annam tortib qopti dadam. Olovlar hukmdori keldi. Bunga bezi sepish kerak. Voy adam, tirikmisiz? Hayotinglarni saqlab qoldim. Yaxshi, biznes deb bormadi bolam. Kiyimni dabdala qilding. Mayli, yangisini olib beraman. Bolam, xotining magazinni yoqolmasa bo'ldi. Adajonim, Manhattan do'konida shunaqa ajoyib finkalari bor ekan. Razmerlari, ranglaridan ham bemalol topasiz. Narxi atigi 109 ming so'm. Nafaqat finkalar, balki shimlar ham bor. Narxi atigina 89 ming so'm yozganmansiz. Ko'rib turgan barcha taptishkalar atigi 99 ming so'mdan, sifati dahshat. Bu chegirmalar Manhattanning barcha do'konlarida amal qiladi. Ota bolaga bir xil qilib olib beraymi? Oyog'imiz kuygandan beri tapcha kiyadigan bo'lib qoldik. Shuni o'ziga olib qoling. Voy sharmanda. Aka, mana shu yiqitganlarni hammasiga hisoblaydi. Yechib oling. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.